So'ligidan chiqarayotgan girudin moddasi bizga foydali. U ferment tashiydi. 100 dan ortiq ferment. Mana amga bitta bitta. Endi mana buni ushlab olasizlar. Og'rimasmikan? Bismillahirrohmanirrohim. Hech narsa qilmaydi, qizlar, o'rgansin endi. O'zi qo'rqib ketdi. Mana buni yaxshilab yopib yuboringlar. Yaxshi gapirib. Ushlang endi. Ko'rdingizmi, mana bundoq qilib ushlab turadi, ishlab oladi. Qattiq ezib yubormang. Ushlab tur. Chiqib ketib qolyapti-da bu. Qochib ketadi-da, mana xohlagan joyini tishi, ko'ryapsizmi? Keyin Tishladi уже. Kiryapti. Qiyin ekan menimcha bularga. Shunaqa qilib. Ha, mana ikkita tuxumdonlari uchun. Mana aktiv, mana katta bo'lmasam bu ham.